быстрей. Стали звезды на год взрослей, лист сорвался с календаря. Но не стоит грустить зря, и не зря в день рождения собираются все друзья. И чем больше друзей вокруг, hurmatli kuzatuvchilar, tabriklarimiz davom etib bormoqda. Balqi yonga tashrif buyurganmiz. Bu yerda Muhammad Alining bir yoshlari bilan dadasi Bobur akam, ayasi Titor opam, ammajonisi Dinar opam, pochchasi Temurjon akam nomlaridan tabriklab xursand qilamiz. Bundan tashqari Nirum akajonimiz hamda onajonimiz Hadija opalari qiyinchiliklarimizdan tabriklab yuboramiz. Assalomu alaykum, mana shunday faizli xonadonga yig'ilgan hurmatli xonimlar va janoblar. Barchalaringizga aloq kayfiyat, yoqimli istiqomatlarni tilagan holda bugun oralaringizda o'z tavallud ayyomlarini nishonlayotgan jazzi shahzodamiz bor ekan. Muhammad Alini bitta gulroz qarsaklar bilan kutib olamiz. Bayramlaringiz muborak bo'lsin. Muhammad Alijon tabriklab xursand qilish uchun keldik. Birinchi yana Alijonisi Bobur aka nomlaridan, Sitora opa nomlaridan, Dinar opa, Temurjon aka nomlaridan tabriklab xursand bo'lamiz. Men bu yerga kelishimdan dadalarim bilan gaplashdim. Qanaqa so'zlar aytay? Nima so'zlar bilan tabriklaydim? Ular aytdiki, ukajon hozir kirishda bizning quvonchimiz, bizning baxtimiz, bizning ishongan Muhammad Ali'nin tuğulgan kunları. Boruya şükür deyimiz. Muhammad Ali biz için Allah'ın bizge bergen güzel nimeti. Boruya şükür. Biz hozir qancha qilsak ham Muhammad Ali'ye, lekin kun kelib bilamiz. Nasib bo'lsa bizge, bobojonimizga, buvijonimizga loyiq farzand bo'ladi. İlohi Muhammad Ali qori bo'la bo'lsin, xalqiga, yurtiga, ota onasiga yaqinlariga sadoqatli o'z ishini ustasi mutaxassis bo'lsin, oliy ma'lumotli bo'lsin, hammaga yaxshi niyatlari bo'lsin, niyatlariga yetib yursin. Muhammad Ali bizdan ishonganimiz bo'ladi. Hammani bolasi o'zi uchun yaxshi bo'lishi mumkin ekan, lekin bizni bolamiz bizni quvonchimiz, bizni suyanchimiz bo'ladi. Danagidan ma'ruf shirin deydi, otam bilan onam bu vatanini bizdan da ko'ra ko'proq yaxshi ko'radi. Nasib bo'lsa ilohim barchamizni hojati hojati qilsin, niyatlarga yetsin edi. Bugun aytiladigan eng yaxshi tilaklar, eng yaxshi so'zlar barchasi sizlar uchun, sizlarni xursand qilish uchun. Ilohim qalblaringizda nimaki niyatlari bo'lsa barchasi ushalsin. Yurtiga, xalqiga sadoqatli farzand bo'lishlik nasib qilsin Muhammad Alijon. Bir ajoyib sovg'alar bilan kelganmisiz Muhammad Alijon uchun. Birinchi galda sharlar. Muhammad Alijonning niyatlari ko'p. Niyatlari mana shunday osmonlarga parvoz qilsin deb sharlar yetdi. Marhamat. Bayramlaringiz muborak.
dünyaya geldin, balam bugün dualarım bulgen icabat kun bugün oğlum bugün sen tuğulgen kun umidim hayatım ertası uzin Allah'ım birgen sevgimiz meyvesi uzin kurey bahtinle balıcan gilem yüreğin parçası bugün sen tuğulgen kun umidim hayatım ertası uzin Allah'ım menge birgen büyük nimetim uzin Kureyin baktığında can giden balam Muhammed Ali bir gün sen tuğulgen kün bayramların dolayısın Hatice ona size siz gerek sizler diyen bayramınızı tabirler ben bu dereceye yetişimde en sebep şu insanlar olsam buradan onam buladı buralarına şükür ayı zaman olsam buradan onamızı süyengen alırız bizi işongen soğuğumuzdu Hayotda bizga ustozlik qilgan inson bu mana otamdir, bu mana onamdir. Rahmat aytmoqchimiz barchasi uchun. Oqdan qorani, yaxshidan yomonni ajratishni o'rgatgan inson bu mana otamdir, bu mana onamdir. Bekorga aytmas ekan, otam davlatim, onam jannatim deb. Davlatimiz bilan jannatimiz bor ekan, biz doimo hech kimdan kam bo'lmaymiz. Bordaringizga shukr deng. Sizlarga shirin bo'lgani, o'zingizlarga sizlar uchun. Siz men uchun jannatimsiz. Siz Madinam. Dunyolarga alishmasman, siz meni xazinam. Baxtim to'kis, men birovdan emasman kam. Duo qilib tursa bo'ldi ota onam. Sog' salomat yursa bo'ldi ota onam. Siz bilan tor kulbam menga qasr go'yo. Siz bor aqlim, tanim, qalbim qo'ygizyo. Shukr sizga farzand qildi Qodir Xudo. Sizga loyiq farzand bo'lay ota onam. Sizga dildan xizmat qilay ota onam. Necha yillar tinmadingiz chekib zahmat. Halol ariz, do'st yildingiz qilib mehnat. Qarzi madom etmam qancha qilmay xizmat bizga shunday o'rnak bo'lgan ota-onam barchamizga hammamizni birdek sevgan otam onam xursand bo'lasiz bugun harakat qilyapsizlar o'rgan sizni xursand qilishga sizlarni qo'lingizni ko'tarishga mana endi mikrofonlarni sizga bermoqchiman Farzandlaringizga aytmoqchi bo'lgan gaplaringiz bo'lsa, Muhammad Alijonga aytilgan tilaklaringiz bo'lsa, marhamat aytsangiz bo'ladi. Qayerda bo'lsa, so'ngmisiz? Yillar o'qmisiz? Yig'lamay gapir. Yig'lamay, yig'lamay gapir, niyating yig'lamay. Yaxshi niyatlar. Kiloyim man bastirmasin, salomat qani ko'zdan chiqay. Nima niyat qilgan bo'lsa niyatlariga yetsin. Shu nevaramiz ham ko'larni ko'raylik, otasi o'xshagan katta yigit bo'lib. Nima niyat qilgan bo'lsa niyatlariga yetsin. Ularni qo'shganda qo'sha qarisin. Yana yillardan nasib qilsa to'la qilsin. Kiloyim nima niyat qilgan bo'lsa hammasi amalga oshsin. Rahmat sizlarga kelganingiz uchun. Marhamat, ona jonlarimizdan boshlaymiz. Hamma sob salomatgina o'ynab ko'ryapti. Mana tabriklayman. Uzoq umr ko'ringizlar, baxtsoqat kubingizlar, nevaralarni, bolalarni huzurini ko'ringizlar. Sherga bizlar Samarqand yurtimizga kelib to'ylar, katta-katta to'ylar qildingizlar. Baxtli bo'lingizlar. Avvalambor assalomu alaykum hammalaringizga xush kelibsizlar bugun singlimni hatcha singlimni xonadoniga men bu xonadonga avvalambor mana shu yerda er-xotinni qo'shaqari baxt-saodatda yashashni istayman
Mana shu nevaralarni, chevralarni, devralarni yana orqasidan kubayishini istayman. Sitaradan kiyovimizni sog' salomat, qo'shaqari, baxtli, saodatli bo'lsin. Nima niyatlagan bo'lsa niyatlariga yetsin. Shu o'g'lini sunnat to'y qilib, katta to'ylar qilishga nasib qilsin. Hammamiz o'tirishga nasib qilsin. Shularga rahmat, xatchiga ham kiyovdan rahmat. Hammalaringizga rahmat, xush kelibsizlar. Yaqindan kelgan mehmonlar va mezbonlar, mana bugun bu yerga yig'ilishimizdan maqsad ukajonimni tug'ilgan kuni, kelinimizni, nevaramizni tug'ilgan kuni. Bilayoyim o'sha qarisin, nevaramiz ham katta bo'lsin, bu kichkina to'ydi. Bir yoshligida o'tiribmiz, katta to'ylarda ham o'tirish nasib bo'lsa, bilayoyim. Yomon eng yomon kulayishini o'yishim tilakdoshiman. Bachalaringiz uzrini ko'ringlar, bilayoyim. Boburjonim ham, Ulug'jonim ham, Dina ham hammasi sog' salomat bo'lsa, uzoq yurtlarda yurtlar, qayda bo'lsa ham sog' salomat bo'lsin, bilayoyim. Bir parçası var mı? Benim yanımda
Altın yeteyim, aktarız olgan olsak, min bora uzursa deyemiz. Bayramlarıyız, mübarek olsun.